Tashlab yungi lokatsiyamiz Ranch universitetini yonida, 5 etajda, 1 etajida bo'ladi. Lokatsiyamiz zo'r, yaqinlarimizga ulashib qo'yinglar, shu yerdan so'rab uyni tashlamizga tavsiya etamiz. Asa birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz. Xonadonimizga yetib keldik. 5 etaj domimizning 1 etajida 2 xonamiz под ключ holatda sotib olgan. Har etajimizda 3 xonadon bo'ladi. Yana ko'rib turganingizdek toza dom, podyezdimiz ham аккуратный, keng, oyoq teramiz murabbar. Do'rdagi xonadonni ko'rib chiqamiz. Ko'cha eshigimiz ham yana yaxshi eshiklardan qo'yilgan, ikkili eshik ekan. Bismillah. Uyimiz под ключ do'shalib turibdi, yurtdoshlar, mebellardan qo'yilgan. Birinchi yerdan tushuntirib, tanishtirib boraveramiz. Chap qo'limizda zal, to'g'rimizda спальный, yonimizda кухня, санузел bo'ladi. Uyimiz нормальный holatda, yurtdoshlar, bemalol kelib yurishingizni tavsiya etamiz. Bu yon tarafimizda yana girish qismi. Oboydan chiqib, oyoq teramiz laminat, gilamlarimiz do'shalib turibdi. Kirganimizda yana прихожка, mebellarimiz ham tayyor. Hamma narsasi paket, yurtdoshlar. Mebellarimiz ham tozadan zatilgan. Shu chap qo'limizda esa zaldan tushuntirib, tanishtirib boraveramiz. Bu yerimizda zal. Televizorlarimiz ham paketida turibdi yana. Gilamlarimiz ham yaxshi gilamlardan do'shalgan. Потолок larimiz yana o'rtasi натяжной, yonboshlari shunday etib ramkalar bilan zatilgan. Jalyuzi pardalarimiz qo'yilib turibdi, registrlarimiz tashalgan. Xonadonimiz issiqqina. Televizorlarimiz ham yana paketida turibdi, olinmay. Oyoq tela laminat bo'ladi. Yerimizda спальный. Спальный miz yana квадратный. Oboydan chiqib, gilamlarimiz do'shalib turibdi, jalyuzi pardalarimiz bor, потолок larimiz yana натяжной. Toza domdan so'rab yegan yurtdoshlarimiz bor edi. Xudo xohlasa yana 2 xonali uyimiz chiqdi. Tayyor под ключ holatda. Ranch universitetning yonida bo'ladi. Bu yerimizda yana кухня miz. Кухня miz ham keng, o'tiradigan ustuyamiz bor yana. Ko'p yerlarda кухня 8 bo'ladi, o'tiradigan ustiga aytib bo'lmaydi. Hozir masalan bu yerda полный ovqatlanish sozlab bo'ladi, oilaviy o'tirib, on tarafida ikkisi xona bo'lib turaveradi. Потолок larimiz yana plastik. Oboydan chiqib turibdi. Mebellarimiz ham zamonaviy zatilgan paket. Кухня mebellarimiz ham e'tibor beringlar yana. Двухконтурный котёл larimiz o'tgan uyimizda. Zamonaviy zatilgan narsa, vitishlarni do'yina e'tibor beramiz. Gaz plitkalarimiz, bu yerda yana umonliklarimiz ham hozirgi moda variantlarda. Bu yerda kir mashinamiz ham qo'yilgan. 10 kilolik paketida turibdi, ishlatilmay. Двухконтурный котёл imiz shkafning ichida joylashgan. Аккуратно tuzatilib turibdi, ko'rib turganingizdek, gaz o'chirgichlarimiz bu yerga o'rnatilgan. Hammasi chiroylatib tuzilib turibdi. Bu yerda yana jalyuzi pardalarimiz, bu yerda xonadonimiz ham yana 2 etajli. Bularimiz ham qoladi. Hamma narsa ko'rib turganingizdek qoladi. Paketida yana hamma narsasi. Hali ishlatilmagan. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Bu yerimizda o'tiradigan ham yaxshilarimiz. Qo'yni arqayin 4-5 odam uydagi oila a'zolarimiz bilan o'tirsangizlar bo'ladi. Aristonimiz bu yerga o'rnatilgan. Yan tarafimizda санузел. Eshigimiz oq va shishadan qo'yilgan, qalin. Bu yerimizda yana санузел imiz kafeldan chiqib turibdi. Uголок vannalarimiz qo'yilgan, umonliklarimiz, mo'ytozimiz ham shu yerda joylashgan. Потолок larimiz yana натяжной. Yurtdoshlar, shunda buni narxini keladigan bo'lsak, narxi 490 million deb turibdilar. Xudo xohlasa kelishib beriladi. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda bo'lgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Sotiladigan uylaringiz bo'lsa, bemalol telefonga sotishda yordam beramiz. Niyat etgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, joylaman deb yurgan bo'lsa, Alloh taolo hammamizga chiroyli bir yetirsin. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.